Assalomu alaykum. 2023 va 2024 o'quv yilida ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlariga o'quvchilarni qabul qilish yuzasidan kelib tushgan savollarga javoblar qaytaramiz. Savol: ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlarida qanaqa yo'nalishlar tashkil etiladi va qaysi sinflarga necha nafar o'quvchilar qabul qilinadi? Javob: ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlari ikki xil, ya'ni aniq va tabiiy fanlar yo'nalishida tashkil etiladi. Aniq fanlar yo'nalishiga qabul 5-11 sinflarga, tabiiy fanlar yo'nalishiga qabul 7-11 sinflarga, keyingi o'quv yillarida 5 va 7 sinflarga amalga oshiriladi. Har bir sinfga 24 nafardan o'quvchilar qabul qilinadi. Savol: ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlariga qachon va qanaqa hujjatlar topshiriladi? Javob: ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlarining tanlovida ishtirok etish uchun xohish bildirgan o'quvchining ota-onasi joriy yilning iyun oyida agentlikning rasmiy veb-sayti orqali elektron shaklda quyidagi hujjatlarni topshiradilar. Talabgorning oxirgi 2 oy davomida tushgan fotosurati, talabgor va uning ota-onasining shaxsini tasdiqlovchi hujjat ma'lumotlari, aloqa uchun telefon raqami platformaga kiritiladi. Savol: ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlariga hujjat topshirish uchun o'quvchining baholariga qanaqa talablar qo'yiladi? Ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlariga hujjat topshiradigan talabgorning baholariga hech qanday talab qo'yilmaydi. Savol: o'quvchi respublikadagi xohlagan ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlariga hujjat topshira oladimi? Javob: o'quvchilar faqat o'zlari o'qiyotgan umumta'lim muassasalari joylashgan hudud, Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyat va Toshkent shahridagi ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlariga o'qishga qabul qilinadi. Shuningdek, respublikaning turli hududlaridagi talabgorlar agentlik tizimidagi Muhammad al-Xorazmiy nomidagi tayanch ixtisoslashtirilgan maktabning 5-sinfi hamda Mirzo Ulug'bek va Abu Ali ibn Sino nomidagi tayanch ixtisoslashtirilgan maktabining 7-sinfiga parallel ravishda hujjat topshirishlari mumkin. Savol: kirish imtihonlarining natijalari qachon e'lon qilinadi? Javob: kirish imtihonlari natijalari agentlik tomonidan ommaviy axborot vositalarida imtihon topshirilgan kundan keyin 20 kun mobaynida e'lon qilinadi. Qo'shimcha ma'lumotlar: umumta'lim muassasalarining tegishli sinflarida o'qishni to'liq tamomlagan talabgorlar ixtisoslashtirilgan maktablarning shunday sinfida takroran o'qishni talab qilish huquqiga ega emaslar. Quyidagi holatlarda hujjatlarni qabul qilish rad etiladi. Belgilangan muddatlardan keyin saralash tanlovida ishtirok etish xohishini bildirgan taqdirda talabgor tahsil olayotgan maktabning hududiy mansubligi ixtisoslashtirilgan maktabning hududiy mansubligiga mos kelmagan taqdirda ixtisoslashtirilgan maktabga kirish imtihonlaridan o'tish uchun tegishli hujjatlarni to'liq taqdim etmaganda, hujjatlarni taqdim etish paytida ko'rsatib o'tilgan ma'lumotlarning to'g'riligi bo'yicha mas'uliyat talabgorning ota-onasi yoki qonuniy vakillariga yuklatiladi. Kirish imtihonlari takroran o'tkazilmaydi. Kirish imtihonlari natijalari qayta ko'rib chiqilmaydi. Kirish imtihonlari natijalari bo'yicha imtihon materiallari talabgorlarga taqdim etilmaydi. Sizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa, agentlikning 1206 qisqa raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.